Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra mamlakatimizga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish maqsadida 2020 yil 30 martdan 20 aprelga qadar viloyatlar aro, Toshkent va Nukus shaharlar hamda viloyatlar markazlarida avtotransport vositalari maxsus ruxsatnomalar asosida harakatlanishi belgilandi. Bunday maxsus ruxsatnomalar Davlat xizmatlari agentligining belgilangan hududiy markazlari orqali berilmoqda. Assalomu alaykum. Nurafshon shahar davlat xizmatlari markaziga tushdingiz. Eshitaman. Xizmatdan foydalanish uchun may.gov.uz saytiga kirib, ariza kiritasiz. Anketada barcha so'ralayotgan hujjatlarni kiritasiz. Kiritib bo'lganingizdan keyin ariza raqamini yozib olasiz deb, ariza raqamini kiritib, arizangiz holatini tekshirib turasiz. Mana shu tariqa fuqarolarning har bir qo'ng'irog'i e'tibordan chetda qolmayapti. Ish qanchalik ko'p, vaqt tig'iz bo'lmasin, har bir murojaatga xushmuomalalik bilan batafsil javob qaytarilyapti. Ruxsatnoma olish tartibi tushuntirilmoqda. Toshkent viloyatida avtotransport vositalariga maxsus ruxsatnoma berish Nurafshon shahar davlat xizmatlari markazida yo'lga qo'yilgan. Ushbu muassasada ish kuchaytirilgan tartibda tashkil etilgan bo'lib, onlayn usulda qilingan murojaat asosida 8 soat ichida maxsus ruxsatnoma berilyapti. Jarayonni uyda yoki idorada kuzatib turgan yuridik va jismoniy shaxslar hujjat tayyor bo'lishi bilan markazga kelib qayd etish kitobiga imzo qo'yadi va maxsus ruxsatnomani qo'lga kiritadi. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini oziq-ovqatlarni tashish bilan shug'ullanamiz. 70 tadan ortiq mashinalarimiz bor. Yuk mashinadan tashqari 10 ta dona xizmat mashinamiz ham bor. Bizlar jamiyatimizga tegishli bo'lgan xizmat mashinalari stikerlarini olish uchun MyGo davlat portali orqali onlayn ariza yubordik. 3 turkum poylimiz deb xavotir oluvdik. Lekin ariza jo'natilgandan keyin 5 soat ichida hamma hujjatlarimizni rasmiylashtirib qo'limizga berishdi. Hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Albatta, aholining tibbiy buyumlar, dori-darmon, oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirishda avtomashinalarga muddatida maxsus ruxsatnomalar berilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Shuningdek, viloyatning Yuqori Chirchiq va Zangiota tumanlarida barpo etilayotgan shifoxona va xiyobonlar qurilishiga jalb etilgan yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarga tegishli avtotransport vositalariga maxsus ruxsatnomaning o'z vaqtida berilishi ham markaz xodimlaridan o'zgacha mas'uliyat talab etadi. Yakka tartibdagi tadbirkor bo'ladigan bo'lsa yoki yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, o'zining guvohnomasini qaysi avtotransport vositalarini kiritmoqchi bo'lsa, o'sha avtotransport vositasini tegishliligini, tex pasportini hamda ushbu korxonaga tegishli o'sha xodimning tasdiqlovchi buyrug'i hamda yoki mehnat daftarchasi bilan birgalikda ushbu ma'lumotlarni kiritgan holda onlayn murojaat qilish mumkin. Jismoniy va yuridik shaxslarga avtotransport vositasini boshqarish uchun ruxsatnoma berishdi. Bugungi dastlabki 3 kunda 5800dan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, hozirgi kunda mutaxassislarimiz tomonidan 1000ga yaqin murojaatlar belgilangan tartibda o'rganib chiqilib, taqdim etildi. Amaldagi tartib bo'yicha bu jarayonda hech qanday to'lov undirilmayapti. Elektron imzo talab qilinmaydi. Maqsad maxsus ruxsatnomani belgilangan me'yorga qat'iy amal qilgan holda berishga, fuqarolarning karantin muddatini samarali o'tkazishiga qaratilgan.